Emas, 100 ming so'mga тапочка kerakmi? Yo'q, bu bo'lmaydi desangiz, 180 ming so'mga тапочка kerakmi? Yo'q, bu bo'lmaydi desangiz, 310 ming so'mga kerakmi? Yo'q, bu bo'lmaydi desangiz, yana qaranglar, тапочка ni turlari bor. 320 ming so'mga kerakmi? Yo'q, bu bo'lmaydi desangiz, eng qimmatimiz shu. Azizlar, qaranglar, bizani do'konda 320 ming so'mdan, 310 ming so'mdan to 100 ming so'mgacha bor. Bu videomiz тапочка lar haqida bo'ladi. Xo'sh, sizlarga тапочка larni qaranglar. 180 ming so'mlik ham bor, 130 ming so'mlik ham bor. Yana bunda 100, hozir aytaman, 130 ming so'mligi bor. Kimga agarda kerak bo'ladi bo'lsa, 200 ming so'mlik ham bor. Kimga agarda kerak bo'ladi bo'lsa, YouTube kanalimizda полный videosi chiqqan. Обзор larni ko'raman deydigan bo'lsangizlar, Kral brendda eng zo'r тапочка larni xarid qilishingiz mumkin, ko'rishingiz mumkin, narxlari bilan tanishishingiz mumkin. 100 ming so'mlik тапочка larni esa assortimentini qarang, hammasidan bor. Hammasini birin-birin tanishtirib chiqamiz. Azizlar, YouTube kanalda полный videoni ko'rishga marhamat.